Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Biroz tanaffusdan so'ng mana yana siz bilan ko'rishdik. Shu kunlarda O'zbekiston juda katta siyosiy tadbir oldida turibdi. Dunyoning 15 ta mamlakatining liderlari ko'kni Samarqand shahriga yig'ilishyapti. Bu yerda Shanghay hamkorlik tashkilotining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tadi. Umid qilamizki, O'zbekiston bu ulkan siyosiy tadbirni eng yuksak darajada tinchgina o'tkazib oladi. Biroq bugungi mavzuimiz Samarqandda o'tadigan Shanghay hamkorlik tashkiloti tadbiri emas. Tadbir boshlanaversa biz bu haqda hali albatta gapiramiz. Bugungi mavzuimiz O'zbekistondagi reyderlik harakatlari haqida. Shunchadan buyon zomindan chiqqan reyderlar deb gapirib kelyapmiz. Muzaffar Ergashev, uni tog'asi O'ktam G'ofurjonov, onasi Odina G'ofurjonova va yana bir tog'asi Usmon va uning akasini qaynotasi O'ktam Mahmudjonovlar haqida yetarlicha ma'lumotlar berdik va bundan buyog'iga ham bu oilaning g'alat qilmishlari haqida gapirib boramiz. Reyderlar shu paytgacha negativda chiqqan birorta ko'rsatuvga, birorta gapga e'tibor berishmagandi. Dasturda reyderlarning ovozlari yozilgan juda ko'p audio yozuvlarni eshittirdik, xabaringiz bor. Audiolar jamoatchilikni shokka tushirdi, biroq reyderlar tomonidan biron bir reaksiya bo'lmagandi. Yaqinda ulardan sado chiqdi, xabaringiz bor, YouTube'dagi kanallarning birida reyderlar aslida kim degan lavha namoyish qilindi. Juda ham kulgili bu ko'rsatuvda men avvaldan hurmat qilib kelgan bir inson chiqib, negativda berilayotgan audiolar qalbaki, Ulug'bek ulardagi ovozni bir-biriga ulab ovozlarni ulab montaj qilgan degan iddao bilan chiqdi. Reyderlar tomonida turib ularning gapini gap deb ko'tarib yurgan hurmatli akamizga rahmim keldi. U yolg'on gapirdi. Biz namoyish qilgan audiolarni har qanday ekspertiza tekshiruviga berishsin. Javob bitta bo'ladi. Ya'ni audiolar qalbaki emas yoki qayta ishlanmagan. Yana ham biz hali audio yozuvlarni hammasini qo'yganimiz yo'q. Vaqtini kutyapmiz. Asta sekinlik bilan yangi va yana boshqa audiolarni olyapmiz. Hammasini asta sekin sizning e'tiboringizga tashlaymiz. Hurmatli tomoshabin, Megatek Auto MCJ ishi doirasida juda ko'p odamlar tergovchilar tomonidan so'roq qilingan. Shuningdek, biz reyderlar deb atayotgan shaxslar ham. Biroq reyderlar tergovchilar savollariga ko'p holatlarda noto'g'ri javob berishgan, ya'ni yolg'on gapirishgan. Masalan, Muzaffar Ergashevning tergov departamenti tergovchisi Nargiza Hojabayeva 2021 yilning 13 va 17 sentyabrda so'roq qilgan ekan. Ushbu so'roq protokoli menda bor. Demak, Muzaffar Ergashev tergovchi podpolkovnik Nargiza Hojabayevaning savollariga nima deb javob berdi? O'zining ko'rsatmalarida Muzaffar Megatek Auto MCJ oilaviy biznes edi. Bu biznesni 2002 yilda tuzganmiz deydi. Lekin o'sha zahoti biz biznesni Andrey Filipskiyga rasmiylashtirgandik deb qo'shib qo'yadi. Megatek Auto MCJ aslida 2002 yilda Andrey Filipskiy tomonidan tuzilgan. 2006 yilda Ibrohimjon G'ofurjonov bu biznesni Andreydan sotib olgan. Oldi-sotdi hujjatlari buni tasdiqlab turibdi. Biznesni biz tuzganmiz deb tergovchi podpolkovnikni chuv-chuvirgan Muzaffar Ergashev esa shu kungacha Megatek Auto'ning ta'sischisi bo'lgani haqida birorta hujjat yoki dalil ko'rsata olgani yo'q. Shunday hujjat bo'lsa marhamat, Muzaffarjon o'sha hujjatni bizga ham jo'natsin. Biz ham uni hammaga ko'rsataylik. Tergovchi Nargiza Hojabayevaning savollariga javob berarkan Muzaffar Ergashev: "Onam Odina G'ofurjonova bu biznesni aka-ukalari Usmon, O'ktam bilan birga yuritgan" deydi. Bu yerda ham Muzaffar Boyvatcha tergovni chalg'itmoqda, yolg'on gapirmoqda. Odina G'ofurjonova 2018 yildagina Megatek Auto'ga ta'sischi sifatida kiritilgan. Bu haqda barcha hujjatlar bor. Ya'ni Megatek Auto MCJ ochilgandan 16 yil o'tgach bu haqda rasmiy hujjatlar bor. Va aynan mana shu hujjatlar tufayli Muzaffar, O'ktam va Odina kabi reyderlar 72 marotaba sudlarda yutqazishgan. Tergovchi podpolkovnik Nargiza Hojabayeva savoli: "Aytingchi, Megatek Auto korxonasiga ustav fondi sifatida kiritilgan 8 milliard 580 million so'm naqd pullar kimga tegishli?" Muzaffar Ergashev javob beradi:
Negatif hafta yemçecek karhanasıya usta fondu sıfatı da 8 milyar 580 milyon son pullar hakikaten biz tamamen kilitilgen. Uş bu pulların 2 milyar 500 milyon somu aynen Osman Can Tağam, 2 milyard 200 milyon somu Öktam Can Tağam, 1 milyard 700 milyon somu aynen onam ve 2 milyard 100 milyon somu şahsen menge tekişi hesaplanadı. İbrahim Can Tağam ve marhum Gulam Tağam tamamen karhana usta fonduya umuman pul mablaları kilitilmegen ve umuman kiritilgen pul mablalarına ularının dahilleri yok. Geçtiniz mi? Muzaffer Ergaşı Megatek Avto Karhanası'nın usta fonduya 2 milyar 100 milyon som kuşken mandıdı. Hazır hükümde 2 milyar 100 milyon som salken 200 bin akış doları yeteyim. En tasavvur kılın 200 milyar som bundan 20 yıl avval dolarda kança buluşun. Biz bunu hesaplak gördük. Muzaffer 2002 yılda göya ki Megatek Avto Karhanası usta fonduya birgen 200 milyar nakd pulu ışa davur bank kursu boyunca 3 milyon 51 bin 527 dolar bularken yani Muzaffer tergovda pullarını nakd birgen man deydi. Mana şu yerde Muzaffer'in ertaklarına mahliya bugün tergovçi Nargizahan ondan şunca puldu sen kaydana gansan deyip soruşunu unutup koyadı. Aslında sorasa bulardı. Çünkü usta fonduya 2 milyar son pulunu nakd bergenman degen Muzaffer Ergaşev öşe yıllarda 2005 yıl geçe Jizzax Politexnika Institutining talabası bo'lgan. Oddiy bir student yigitda Amerika dollariga hisoblaganda 3 milyon 51 ming dollar nakd pul qayerdan kelganiga tergovchi Nargiza Hojiboyeva nega qiziqib ko'rmagan? Buni sen menga qorong'u. Faqat bir narsa aniq. Na Muzaffer va na uning onasi va na uning tog'alari Megatek Avto korxonasi usta fondiga pul tikishmagan. Yana bir gap. Muzaffer Ergashib tergovchiga men tog'alarim Usmon, O'ktam va Ibrohimjon bilan biznes yuritganman deydi. Shu narsa aniqki, Muzaffer uzoq yillar davomida soliq inspeksiyalarida ishlagan. Avvaliga Jizzax soliq idoralarida, 2015 yildan esa Toshkentdagi soliq idoralarida ishlab kelgan. 2018 yilga kelib noma'lum sabablarga ko'ra ishdan quvilgan. O'zbekistondagi mavjud qonunlarga ko'ra davlat xizmatchilari hattoki sherikchilik asosida bo'lsa ham xususiy kompaniya va korxonalarda biznes yuritishlari taqiqlangan. Oilaviy a'zolarning bizneslarida ham davlat xizmatchilari ishtirok eta olishmaydi. Muzaffer Ergashib soliq idoralarida uzoq yillar ishlagan va demakki u davlat xizmatchisi maqomida bo'lgan. Afsuski tergovchini Muzaffer Ergashibning davlat xizmatchisi maqomida bo'la turib qanday qilib Megatek Avto korxonasi biznesini yuritgani qiziqtirmagan. Tergovchi qiziqqan bo'lsa-da ataylabdan so'ramagandir ehtimol. Tergovchining savollariga javob berarkan Muzaffer Ergashib korxona uchun ashyolarni qachon va qanchaga sotib olganliklarini sanab beradi. Bu bilan u o'zini Megatek Avto biznesini ichidan yaxshi biladigan bir xodim sifatida ko'rsatadi. Aslida esa bu ochiq ma'lumotlar bo'lib, Muzaffer bu ma'lumotlarni soliq idorasida ishlab yurganda bilib olgan bo'lishi mumkin. Muzaffer Ergashib tergovchi Nargiza Hojiboyevaning boshqa juda ko'p savollariga yolg'on va chalg'ituvchi javoblarni bergan. Va tergovchi uning barcha gaplariga ishonib, uni jabrlanuvchi va Megatek Avto'ning ta'sischisi sifatida hujjatlarga tirkagan. Davlat xizmatlari markazida esa Muzaffarning biznes egasi ekani haqida ma'lumotlar shu paytgacha topilgani yo'q. Men Megatek Avto'ga hujum qilib, bu bizni biznes deya da'vo qilayotgan Muzaffer Ergashev haqida ma'lumotlar yig'ar ekanman, yana bir qiziq holatga ko'zim tushdi. Muzaffer Ergashib Megatek Avto haqidagi ma'lumotlarni olish uchun bu korxonaga uning advokati rasmiy so'rov bilan murojaat qilgan ekan. Qiziq savol paydo bo'ladi. Qaysi biznes egasi o'zini biznes haqidagi ma'lumotlarni to'liq olish uchun advokat yollaydi? Muzaffer Ergashib Megatek Avto ta'sischilar tarkibidagi o'zgarishlar, kim qancha dividend olishi, bo'lim boshliqlarini kim tayinlashi haqidagi ma'lumotlarni birontasini bilmaydi. U bu haqda gapira olmaydi chunki uning Megatek Avto korxonasiga umuman aloqasi yo'q. Muzaffarning so'roq protokoli bilan tanishar ekanman. U yerda men uning Megatek Avto korxonasi ustidan bo'lib o'tgan iqtisodiy, ma'muriy sudlar haqida gapirganini ko'rmadim. Muzaffarning onasini da'vosi bilan bo'lib o'tgan barcha sudlarda ular yutkazishgan. Uning advokatlari bo'lib o'tgan sudlarning barchasida qatnashgan.
Sud işlerden manfaatdor tamam vakili bo'lgan Muzaffar tergovchiga bergan ko'rsatmalarida yutqazilgan sudlar haqida bir og'iz ham eslamagan. Tergovchi Nargiza Hajabayeva ham o'sha sudlar haqida negadir so'ramagan. Muzaffar Ergashev o'zlari yutqizgan sudlar haqida bilib turib gapirmagan deb o'ylayman, chunki bu ma'lumotlar u va uning onasi boshlagan mantiqsiz jinoiy ishning yopilishi uchun asos bo'lishi mumkin edi. Muzaffar o'zining ko'rsatmalarida yana Openstone Land MCJ'dan sotib olingan ko'chmas mulkning noqonuniy rasmiylashtirilganini aytadi. O'sha tergovchining o'rnida bo'lsa, men Muzaffarga Openstone Land korxonasi bilan tuzilgan bitimni shunaqa qonuniy deyapsiz, uni noqonuniy ekani haqida sudning qarori bormi deb so'ragan bo'lardi. Qaror yo'q bo'lsa, nima uchun siz O'zbekiston sudining funksiyasini o'zingizga olyapsiz derdim. Biroq tergovchi opamiz Muzaffar Ergashev nimani noqonuniy desa, uni bu gaplarini miq etmay qabul qilavergan. So'roq paytida Muzaffar Ergashev Dmitriy Savelyev haqida ham gapirgan. Muzaffar Dmitriyni partnyorim, ya'ni ish bo'yicha hamkorim deb aytadi. Biroq jinoiy ish materiallarida ularning partnyor ekani haqida birorta bir hujjat yo'q. Muzaffar tergovchiga shunday deydi. Dmitriy Savelyevni o'zining korxonasini Grand Ravon o'l korxonasini talab qilmaslik uchun uni ustidan prokuratura organlariga o'ziga tegishli bo'lgan tovarlarni go'yoki o'zlashtirganligi holati yuzasidan ariza berishib, jinoyat ishi qo'zg'atilishiga, uni ataylab qamoqqa olinishiga va hozirda unga nisbatan ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishiga erishganlar. Muzaffar shu yerda ham tergovchiga yolg'on ko'rsatma beryapti. Dmitriy Savelyevning jinoyati bir necha sudlar tomonidan isbotlangan. U hozirda o'ziga belgilangan jazo muddatini yarmini o'tab qo'ydi va endi u shartli ravishda ozodlikka yaqinda chiqishi ham mumkin. Tergov protokolidagi Muzaffarning yolg'onlaridan biri bu uning Factor Auto Oil korxonasi haqidagi aytganlaridir. Tergovchining quloqiga osilgan Muzaffarning lag'monini eshitib ko'ramiz. O'zimning yordami asosida tanishim Turopov Kamoliddin nomiga ochilgan Factor Auto Oil korxonasini ham o'zlariga 2019-yil noyabr oyida o'zlashtirib olgan ekanlar. Ushbu korxonani bizlar oilaviy mablag'larimiz hisobidan tanishim Turopov Kamoliddinning nomiga korxona ustav fondini 100 million so'm qilib tashkil etdik va Turopovga 100 million so'm pullarni men berdim. Va uning o'zi direktor vazifasini bajardi. Turopov bilan o'zaro kelishuv qilib, unga tadbirkorlik qilish uchun puldan yordam berib turishim, tushgan daromadni korxona rivojiga sarflashini, korxona faoliyatini o'zgartirish va ta'sis jamg'armasini oshirish masalasida mening roziligim talab qilinishi haqida ma'lum qildim. Eshitganingizdek, Xotamtoy Muzaffar Boyvachcha o'zining tanishi Kamoliddin Turopovga keshu ham bekor yurmasin deb uni qo'liga 100 million so'm berib Factor Auto Oil degan kompaniyani ochib bergan ekan. Ana endi o'sha Kamoliddin Turopovning 2 oy avval Megatek Auto o'tayotgan sudlarda bergan guvohligini eshitib ko'ramiz. Eslatib qo'yaman. Sudlarda guvohlar ko'rsatma berishdan avval to'g'risini gapiraman deb qasam ichishadi. Shu kunlari meni Muzaffar va O'ktam akalar ofislariga chaqirishdi. Va o'zim ochgan ustavnoy fondni ham o'zim shakllantirgan Factor Auto Oil MCJ haqida surishtira boshlashdi. Men u firma boshida xususiy korxona shaklida tuzilganini Ikrom akamga, Ikrom Sadiqov, o'zimni taklifim bilan sotib yuborganimni aytdim. 6 oylar bo'lganini aytdim. Shunda O'ktam aka siz bitta dogovorga qo'l qo'yib bering dedi. Nega desam advokatga davernis bering. Biz Ikromjonni shikoyat qilamiz. Prosta g'ashiga tegamiz xolos dedi. Muzaffarning tergovda yolg'on ko'rsatma bergani yaqqol ko'ringan yana bir epizodni ko'rdingiz. Reyderlar Muzaffar va uning tog'asi O'ktam Gazpromning O'zbekistondagi yagona dilleri bo'lgan Ikrom Siddiqovni shunchaki g'ashiga tegamiz xolos deb Kamoliddin Turopovdan bir shartnomaga imzo qo'yishini so'rashgan ekan. Reyderlarning asl maqsadini tushunmagan Kamoliddin Turopov ham ular ko'rsatgan qog'ozga imzo chekadi. Keyingi bo'lgan ishlar haqida sizga gapirib bergandik. Reyder qarindoshlar Muzaffar va O'ktam qalbaki hujjatlar yordamida Gazprom dilleri Ikromjon Sadiqovni qamatib yuborishdi. Va uning serdaromad firmasidagi aktivlarni olishib,
Zomirlik Bog'cha opa Dilrabo Ergashova nomiga ochilgan yangi firmaga o'tkazib olishdi. Dilrabo xonim Muzaffar Ergashovning akasi Bahodirning rafiqasi. Jizzaxning norasmiy hokimi deb nom chiqargan sobiq ichki ishlar mulozimi So'g'diyona futbol komandasi prezidenti O'ktam Mahmudjonovning qizi bo'ladi. Aynan O'ktam Mahmudjonovning aralashuvi Toshkentdagi manbalarimizga ko'ra reyderlarning harakatlariga baraka bergan. Ya'ni manbalarimizning aytishlaricha reyderlarga qarshi borganlar va ularning talablariga ko'nmaganlarning hibsga olinishi ortida aynan jizzaxlik O'ktam Mahmudjonov turibdi. Bugun O'zbekistonni yarmi bu kishining ortida kimlar turganini yaxshi bilishadi. Qisqasi Muzaffar Ergashovning 2021 yilning 13 va 17 sentyabrida tergovchi podpolkovnik Nargiza Hojibayevaga bergan ko'rsatmalari juda ko'p yolg'onlar va soxtakorliklardan iborat. Uning tergovchiga bergan ko'rsatmalari agar bu ko'rsatmalar yozma hujjatlar va xolis shaxslarning guvohligi bilan tasdiqlangan bo'lmasa hech qanday kuchga ega bo'lmasligi kerak. O'zingiz guvoh bo'lganingizdek Muzaffarning ko'rsatmalarida yolg'ondan boshqa gap yo'q. Megatek avto korxonasining asl ta'sischilari hamda korxonaga investitsiya kiritgan xorijlik hamkorlar barcha sudlarda o'zlarini qonun yo'li bilan himoya qila olishdi. 72 marotaba bo'lib o'tgan sudlarning barchasida ular g'alaba qozonishdi. Og'zaki gaplardan boshqa dalillari bo'lmagan reyderlar O'ktam Madina Usmon va Purjonov bilan Muzaffar Ergashov hamda O'ktam Mahmudjonovlar tabiiyki birorta sudda g'alaba qilishmadi. Muzaffar Ergashovning bo'lib o'tgan sudlarda bergan ko'rsatmalari chalkash va bir-biriga to'g'ri kelmaydi. U suddagi chiqishlarida tergov davomida bergan ko'rsatmalarim to'g'ri deb turibdi xolos. Fuqarolik, ma'muriy va iqtisodiy sudlarda fuqaro o'zining pozitsiyasini isbot qilish kerak. Sudya uni eshitadi va uning ko'rsatmalarini qonun tarozisida tortib ko'radi. Va tabiiyki aytilgan so'zlarning isbotini talab qiladi. Bu protsessual qonunning talabi. Dalil isbot keltirilmagan holda ish ko'rib chiqilmaydi va sud da'vogarni barcha talablarini rad etadi. Sudlar 72 marotaba aynan shu yo'lni tutishdi. Mana shu faktning o'ziyoq Ergashov va uning hamtovoqlarining ko'rsatmalarida zig'ircha ham haqiqat yo'qligini bildiradi. Tergovchi sudya emas. U ham yurist, biroq u hukm chiqara olmaydi. Tergovchilar ish olib borishdagi o'z xatolarini odatda tergov siri degan jumla bilan yopishadi. Bugun tergovchilar Muzaffar va O'ktam kabilarni soxta yolg'on ko'rsatmalar asosida jinoyat ishlari otib ochmoqdalar. Mulklarini va aybsiz insonlarni hibsga olishmoqda. Ular o'zlariga kelgan ko'rsatmalarni mutlaq xolislik va aniqlik bilan tekshirib ko'rishmayapti. Muzaffarning tergovdagi ko'rsatmalaridagi yolg'onlar bitta ko'rsatuvga sig'maydi. Uning tergov protokolidagi ko'rsatmalarini o'qir ekanman. Undagi yolg'onlarni ko'rib, tergovchi Nargiza Hojibayevaga savol bergim keldi. Hurmatli podpolkovnik, Muzaffarni sizga yolg'on ko'rsatma bergani va tergovni chalg'itgani ma'lum bo'ldi. Qonunlarni juda yaxshi bilasiz. Unda yolg'on ko'rsatma berganlik uchun jazo tayinlangan. Savolim shu: siz Muzaffar Ergashovni javobgarlikka torta olasizmi? Mana shu yerda e'tiboringizga bir audio yozuvini namoyish qilaman. Bu audioda Ibrohim G'afurjonovning ukasi O'ktam hamma bilgan asl haqiqatni gapiradi. Tor doirada menimcha o'z qarindoshlari oldida. Yozuvni yaxshilab tinglang. Bular hammasi Ibrohim akani pullari. Shunchaki qaysidir paytga kelib sharik marik parik qilish kerak edi-da deb kulishadi ular. Sharik marik parik degani nima degani dersiz? Reyderlarga yaqin bo'lgan bir do'stimizni aytishicha, O'ktam bu bilan Ibrohim aka topgandan qandaydir foizlarni bizga bergan deydi, demoqchi bo'lgan ekan. Ahmadiy tarix bo'lganda, Ali Sharif tarix bo'lganda, siz hammasi tushirdi. O'zingizga vasiyat ketardi. Yana bir qiziqarli audio yozuvni eshitib ko'ramiz. Yozuvda Muzaffarni tog'asi O'ktamga qarata aytgan gap yozilgan. Muzaffar agar kompaniyani bosib olmasdan yaxshilikcha Ibrohim akadan so'raganimizda, u bizga 25% ni bergan bo'lardi, deydi.
Bu muzaffar ve ökdem kabilerinin Megatek Avto Korxonasiga umuman alakası yo'qligini, korxonaning haqiqiy egasi İbrohimjon G'ofurjonov bo'lganini isbotlovchi audio yozuvdir. Biz foyda deymiz yo'q. Yo'q, bu normalda endi o'zi 25 foyda deganda yaxshi gapirganda dedi, beradi yaxshi. Ha, beradi. Beradi. O'zingiz hozir Megatek Avto bizning oilaviy biznes deya dunyoga jar solayotgan O'ktam, Muzaffar va Usmon kabi reyderlar bu korxonani aslida nimalar bilan shug'ullanishini, uni bank va soliq hisob raqamlarini bilishmaydi. Hozirgi audioda O'ktam jiyani Muzaffarga Megatek firmasi bo'yicha ma'lumotlarni to'plashni so'raydi. Ya Muzaffar, bu firmani INNR bo'lsa, misol firmaniki o'ziniki emas. A prinsip bu firma Megatek nima bor ichida misol? Nima ish qilyapti? Nima faoliyat ko'rsatyapti? Arenda misol, da shunda prosto так, aliga для информации. Где можно зацепиться, дима, далеги за это? А shunga prosto так qarab ko'rasan-da endi. Qanaqa оборот bo'lgan, qanima bo'lgan misol? Navbatdagi audioni tinglab ko'ramiz. Bu audioni siz avval eshitgansiz. Uni hozir tergovchi Nargiza Hajabayeva va bosh prokuror o'rinbosari Svetlana Ortikova diqqatiga havola qilish uchun qayta namoyish qilmoqchiman. Audioda O'ktam o'zining sherigi Nodir Ro'zmazodadan ofisdagi asosiy kompyuter tizimini buzib kirish haqida so'raydi. Nima uchun? Reyderlar nima uchun o'zgalarni biznes ma'lumotlari saqlanadigan serverlarni buzib kirishni rejalashtiryapti? Bu savollarning javobini aytib o'tirmayman. Nodirbek savolik yaxshimisiz? Soz yaxshimisiz? Xo'mastan. Nodirbek, может, вечером где-то в 6-7 нужно подъехать к госпитальному, лучше всем, дашкам, да, подъехать к госпитальному. Там компьютеры стоят, дашкам, да, девчонок. У них там пароль есть. Может, пароль взломать, посмотреть, скажем, что там есть, как есть, какая информация, может быть, телеграммы есть, понимаешь? Чем они занимались, например, да, получается, какие как бы функции были, какие у них там, как бы, может быть, Excel-овские файлы были, скажем. Может, проверим три компьютера, которые, скажем, где девчонки работали. Поэтому прошу Амбеки отсесть, я же буду рада. Нодербек, а вот если ты будешь заходить, они узнают, что ты заходил, как бы, и там, как бы, ковырялся или нет? Вопрос. Нодербек, ты перекопируешь на свой компьютер, и ты сам будешь, как бы, туда, как бы, заходить, залазить? Или нужно будет приглашать кого-нибудь, кто это разбирается в этом? Aslida Megatek Avto va unga hamkor firmalarga boshlangan reyderlik hujumlari ortida turganlarning hammasi bugun javobgarlikka tortilishlari kerak. Muzaffar Ergashev, O'ktam, Odina va Usmon G'ofurjonovlar, O'ktam Mahmudjonov kabi reyderlar 2 yildan ko'p vaqt davomida tergovni, prokuraturani o'z izimlariga bo'ysundirib, ishlab turgan davlatga soliq to'layotgan korxonalarni parokanda holga keltirishdi. Ko'plab odamlar nohaqlik bilan hibsda saqlanmoqda. Ularning orasida keksa yoshli xodimlar ham bor. Vaqtlar keladi, sudning adolatli hukmlariga tinmay protest berayotgan bosh prokuror o'rinbosari Svetlana Ortikova tergovga tortilgan reyderlarning yolg'on ko'rsatmalarini asos qilib, ko'plab xodimlarni hibsga olgan podpolkovnik Nargiza Hajabayeva reyderlarga manevrlarni o'rgatgan O'ktam Mahmudjonovlar albatta bir kun javobgarlikka tortiladi. Chunki bugun O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev qatag'on va qiynoqlarga qarshi o'z siyosatini e'lon qilgan, o'z gapini gapirgan. A prezident gapiraveradi, biz bilganimizdan qolmaymiz deganlar xato qilishadi. Bu xato ularga qimmatga tushadi. Reyderlar bo'yicha surishtiruvlarimiz davom etadi. Hali eng qiziq faktlar oldinda.